Umuman olganda, menda hammasi a'lo. Barini odamlar uchun qilyapman-ku axir. Ular hayvonlardan ustun turishadi-ku. Hatto koinotda ham bo'lishgan. Hech raketa ichida quyon qurganmisiz? Menimcha yo'q. Gap shundaki, men kosmik quyon emasman. Men tajriba quyoni. Meni dadam ham, oyim, akalarim, opalarim, bolalarim hammasi tajriba quyonlari va allaqachon o'lib ketishgan. Mening qismatim ham shu. Hech qisi yo'q. Biz tajriba uchun kelganmiz. Bu biz uchun chinakam baxt. Ha.